assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz agar kanalda birinchi bo'lsangiz like va подписаться tugmasini bosib qo'yishni unutmang o'zbekiston musulmonlari idorasi ramazonning oxirgi jumasida o'qiladigan maxsus namoz haqida tarqalgan mish mishlarni rad etdi ijtimoiy tarmoqlarda ramazonning oxirgi jumasida o'qiladigan maxsus namoz haqida turli mish mishlar tarqaldi o'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo hayati bunga munosabat bildirdi tarqalgan xabarda kimda qazo namozlari bo'lsa ramazonning oxirgi juma kuni juma namozi bilan asr namozi orasida to'rt rakat namoz o'qisa to'rt yuz yillik qazo namozni o'qigan bo'lishi aytilgan aslida bu borada rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan naql qilib keltirilgan rivoyat to'qima bo'lib uni tarqatish rivoyat qilish yoki unga amal qilish mutlaqo joiz emas faqatgina uni to'qima ekanidan ogohlantirish maqsadida naql qilish mumkin deyiladi fatvo hayati munosabatida shuningdek ushbu asossiz rivoyat haqida kelib tushgan savollarga o'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo hayati tomonidan 2020 ming yili ramazon oyida batafsil javob berilgani eslatib o'tilgan rasululloh sallallohu alayhi vasallamga nisbatan hadis to'qish yoki yolg'on ravoyatligini bilib turib uni tarqatish gunohi kabira sanaladi turli asossiz ma'lumotlarni tarqatishdan saqlanaylik deb ta'kidlagan o'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo hay'ati o'zbekistonda parkovka qoidalarini buzganlik uchun solinadigan jarima miqdorini kamaytirish senat tomonidan ma'qullandi oliy majlis sanati 24 aprel kuni bo'lib o'tgan yalpi majlisda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga ayrim yo'l harakati qoidalarini buzganlik uchun jarima miqdorini kamaytirishni nazarda tutuvchi o'zgartirishlar kiritish to'g'risidagi qonunni ma'qulladi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga kiritilgan o'zgartirishlarga ko'ra bir yuz yigirma sakkizu oltinchi moddasini buzganlik uchun jarima miqdori bazaviy hisoblash miqdorining uch baravaridan ikki baravariga qisqarmoqda bundan tashqari qonundan 2, 3 va 4 qismlar chiqarib tashlandi ya'ni qonun qonunbuzarlik holati takroran sodir etilishi bilan ortib boruvchi jarimalar zanjiri bekor qilinadi endi yagona bazaviy hisoblash miqdorining 2 baravar miqdorida jarima bo'ladi avvalroq qonunchilik palatasi deputatlari yo'l harakati qoidalarini buzganlik uchun jarimalar fuqarolarning daromadlari va yo'llar hamda ko'chalardagi sharoitlarga mutanosib emasligini ta'kidlagandi vaqtinchalik transportni to'xtatish uchun sharoitlarning yo'qligi ya'ni taqiqlash belgilarining ko'pligi to'xtash yoki to'xtab turish qoidalarini buzish sabablaridan biri deb ta'kidlangan qonun bilan shuningdek ayrim yo'l harakati qoidalarini buzganlik uchun jarimalar miqdori ham birlashtirildi chunki tuzatishlarni ishlab chiquvchilar ta'kidlaganidek kodeksda jarimalarning eng kam va eng ko'p miqdorda belgilangani korrupsion holatlarning kelib chiqishiga imkoniyat yaratayotgan edi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksdagi 123 moddadagi jarima miqdoridagi 5 dan 1 qismidan bir baravarigacha degan so'zlar 2 dan 1 qismi miqdorida degan so'zlar bilan almashtirilmoqda bir yuz o'ttiz yettinchi modda esa quyidagi tahrirda bayon etilmoqda yo'l transport hodisasi qatnashchilarining belgilangan qoidalarini buzgan holda hodisa yuz bergan joydan ketib qolishi bazaviy hisoblash miqdorining o'n besh baravari miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi yo'l transport hodisasi qatnashchilarining belgilangan qoidalarini buzgan holda hodisa yuz bergan joydan ketib qolishi jabrlanuvchiga yengil tan jarohati yoki ancha miqdorda moddiy zarar zararet 'tkazilishiga olib kelsa bazaviy hisoblash miqdorining 30 baravari miqdorda jarima solishga yoki transport vositalarini boshqarish huquqidan 1 yil muddatga mahrum etishga yoki 15 sotkagacha muddatga ma'muriy qamoqqa olishga sabab bo'ladi amaldagi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda 137 modda bir qismdan iborat bo'lib unda 30 bazaviy hisoblash miqdorida jarima yoki transport vositalarini boshqarish huquqidan 2 yil muddatga mahrum qilish yoki 15 kun muddatga ma'muriy qamoqqa olish ko'zda tutilgan bir yuz qirq birinchi moddani buzganlik uchun jarima miqdori ham o'zgartirilmoqda bazaviy hisoblash miqdorining ikki baravaridan besh baravarigacha miqdor o'rniga bazaviy hisoblash miqdorining ikki baravar miqdorida yagona jarima joriy etilmoqda bir yuz qirq yettinchi modda birinchi qismidagi jarima bazaviy hisoblash miqdorining bir uch baravaridan bazaviy hisoblash miqdorining ikki baravarigacha miqdorga o'zgaradi bundan tashqari 54 moddaning 2 qismi uchun jazo yengillashtirilmoqda fuqarolarga bazaviy hisoblash miqdorining 20 baravari mansabdor shaxslarga esa 30 baravari miqdorida jarima solinadi eslatib o'tamiz 2020 yilning sentyabrida o'zbekistonda avtomobilning sug'urtasi yo'qligi uchun jarima maydonchasiga joylashtirish amaliyoti bekor qilingan edi o'zbekistonda dollarning rasmiy kursi yana pastladi markaziy bank yigirma to'qqizinchi apreldan xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan yangi qiymatini belgiladi unga ko'ra dollarning rasmiy kursi o'n to'rt so'm qirq yetti tiyinga pastlab o'n ming besh yuz o'n besh so'm to'rt tiyinni tashkil qildi yevro o'n besh so'm o'ttiz besh tiyinga pastlab o'n ikki ming olti yuz sakson sakkiz so'm ellik tiyin bo'ldi bundan avval dollarning rasmiy kursi o'n sakkiz so'm oltmish yetti tiyinga pastlab o'n ming besh yuz 29 so'm 51 bir tashkil qilgandi o'zbekistonda ushbu valyuta kursi -yep qatorasiga ikkinchi kun pastladi eslatib o'tamiz markaziy bankning bazaviy prognozlariga ko'ra 2021 yil yakuni bo'yicha inflyatsiya to'qqiz o'n bo'lishi kutilmoqda markaziy bank moliya vazirligining prognozlariga qaramay 2023 yilda inflyatsiya besh ga yetishiga ishonmoqda